Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar, Muhammad Yusuf Qanotqul kanali obunachilari, aziz do'stlar, xudo xolasa navbatdagi obyektimiz mana shu ko'rinishga yetib keldi. Sizlar uchun chiroyli qilib bir video tayyorlaymiz. Mana shu obyektimizni polni hamyog'ini qo'ldan kelgancha tushuntirib o'tamiz. Yoqsa like, yoqmasa dislike bosib turasizlar. Sizlarni likinglardan biz quvvatga to'lib, xudo xolasa mana shunday videolarni, mana shunday hammomlarni qo'ldan kelgancha chiqarib boramiz. Ajoyib holatda like bosib, podpisa qilib, do'stlaringizga, tanish-bilishlarga yoki mana shunday hammom qildirmoqchi bo'lgan akalaringizga yoki ustakalarga jo'natib qo'yasizlar. Kanalimizda yangilar kanalimizga obuna bo'lib turasizlar. Kanalimizda 80% odam obuna bo'lmasdan ko'rayotgan. Bir dona podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yinglar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyin biz qo'yib borayotgan videolar sizlarga birinchilardan bo'lib borib turadi. Sizlar birinchilardan bo'lib ko'rib borasizlar. Xudo xolasa mana shunday eshikdan kirganda ro'baraga hamma mo'min musulmonlar uchun foydalanadigan tahoratxona, tahorat oladigan joy, ya'ni qiyamni mana issiq suv, sovuq suv hammasi bor, naqorlari zo'r joyda chiqyapti. Mana bu yerga bemalol tabletka qo'yib o'tirib tahoratini olib chiqib ketsa bo'ladi. Bu tomonimizga mana shunday yoshi katta otaxonlar o'tirgani turgani qiynalmasin deb uchga o'rnatib qo'yganmiz, baquvvat. Ko'rib turibsizlar, bu yerimizga sovun qo'yadigan, sovun qo'yib qolaganda foydalansa bo'ladi. Bu yoqqa oyoq sochiq ilgani bo'lsa qo'yib qo'yganmiz. Bu yerimiz bardayorligi uchun bu yerga ham yoshi kattalar qiynalmasin deb mana shunday ruchka qo'yib qo'ygan, bemalol ushlab u yoqqa bu yoqqa o'tsa bo'ladi. Hop, bu tomonimiz teplikpol. Teplikpolimiz ko'rib turibsizlar mana. Mana shu holatda bo'lgan. Xonamiz tezroq isishligi uchun bir xil rasm tezroq isiydi, effekt yaxshiroq bo'lishligi uchun xonamizni ikkiga bo'lib, ikkita kollektor qo'yib qo'yganmiz. Montajlarimiz devordagida chiroyliroq tursin deb devor ichidan ob o'tib ketganmiz, ko'rib turibsizlar. Temachogimiz, hamyog'imiz rezetka bo'lgan, rezetkalarimiz ichki montaj bo'lgan hammasi. Tepasida mana bunaqa taklanadigan vishilkalarimiz. Sochiq bu yoqlarga kiyim kecha kiysa bo'laveradi. Avtomatimiz yevro montaj bo'lgan, ko'rib turibsizlar. Teplikpolga alohida avtomatdan olganmiz, Aristonga alohida, qolgan kulchatr rozetkalarga alohida olganmiz. Yevro montaj bo'lgan, bitta kabelga kuch kelmasligi uchun xuddi shunday qilib qilganmiz. Bu tomonimiz ushavoy zona bo'ladi, biri 20 bo'ladi, buyog'i 2 bo'ladi, ko'rib turibsizlar. Mana shu holatga uklonini bu yoqqa olib 60-60 kafel, matbi kafellarimizda uklonini olib, mana shu 60 cm trapimizga uklonini olganmiz. Xudo xolasa chiroyli holatda turibdi. Dushovoyimiz, mana shunday bir gitarali dushovoy deydimi? Ko'rib turibsizlar, mana ajoyib dushovoylarda ham. Mana shunday tushiraverasizlar. Mana shunday holatda bo'libdi. Napoli. Bemalol folding bo'lib, kirib bo'lsa, boshqa bo'lsa, suvni yo'nalishi mana buyoqqa ketyapti mana u yer. Mana. Uklonlar zo'r olingan, xudo xolasa. Mana shu yerdan issiq suv, sovuq suv ligirovka qilsa bo'laveradi. Hop, sovun, shampun qo'yadigan. Mana shunda yaltiroq, chiroyli bunga moslab qo'yganmiz ugonlardan, ko'rib turibsizlar mana. Bu tomonimiz rakovina bo'ladi. Rakovinamiz mana shunday oynali, o'rtasida spirali bor. Xonamiz parlanib ketsa mana spiral oynani quritib beradi. Oynani quritib mana shunday holatga keltirib beradi. Soatlari gradusgacha ko'rsatib turadi. Oynamiz svetlari har xil yonadi. Xiralashadi, tinimlashadi, xullas mana shu holatda. Rakovinamiz mana ko'rib turibsizlar. Naporlar joyida, issiq suv, sovuq suv hammasi bor. Chiroyli sharoit qilingan bu yerga. Bu tomonimizda 52-talik Aristonimiz. Xonamizda ham motorga ham samotok tushishligi uchun mana bu yerimizga oddiy klapanlardan moslab ketganmiz. Svet borligida motordan foydalanadi. Svet yo'qligida mana shu klapan samotok suvimiz mana shu klapanni ochib beradi. Samotok issiq suv, sovuq suvdan foydalansa bo'ladi. Yo'rimizga fen qo'yib qo'yganmiz.
Soz quritgandi bilasizlar o'zingizlar. Tepasida kechkamiz bor, havoni tozalab turadi. Xudo xolasa bu xonamizda har xil hidlar bo'ladi. Xonamiz razmerlari 252 ga 2 bo'lgan, bo'ylari 220 bo'lgan bular. Poli devorlarimiz dekorativni panel. Kimlardir tekstilet deydi, kimlardir boshqa baquvat, zabardast. Termoizolyatsiyasi bor, issiq sovuqni ushlaveradi. Yaxshi ushlaydi kafellar ko'ra. Namlikni o'tkizmaydi, namni shinmaydi o'ziga. Ana shunday holatda bo'lib turibdi. Bu tomonimizda tomda bachogimiz bor tomda. Bu yerga kranni qo'yib qo'yganmiz. Bu kranni ochasiz. Motor bachokka suvni haydab beradi. Motor o'chib qolsa, svet yo'qligida endi svet o'chib qolganda motordan foydalanmaydi. Shukranni ochib qo'yadi. Abratni suv orqaga qaytadi, faqat svet o'chiqligida ishlatiladi, xolos bu. Svet o'chiqligida suv sovuq suvdan foydalansa bo'ladi, atak yorug'ligida motor orqali foydalaniladi. Mana shu holatda bo'lyapti. Usta xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Telefon raqamlarimiz kommentariyada, aksiyada bo'ladi. Videolarimiz maksimal darajada tanishtirishlarga jo'natib qo'yasizlar, videoni tayyorlab bitta dona like bosib qo'yasizlar. Sizlarning shu like'lardan xohlasa biz kuchga to'lib mana shunday xonadonlarni chiroyli obzorini qilib, bitkizib borishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qo'chmaydi, qatib qolishing. Ramazon.